Haliye ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtimda trans vositasini to'xtatib, haydovchi bilan muloqot davomida bodi kameralar orqali hamma narsa tushuntirgan holda trans vositasini tekshirgan vaqtimizda 490 ming so'm muddati o'tib ketgan qarzdorlik yuborligi aniqlandi. Shu sababli trans vositasini vaqtinchalik jarimaydan qo'yish uchun olib borishimizni aytdim. Haydovchi o'shanga qaramasdan, bo'ysunmasdan trans vositasini jarimaydan olib olishga qarshilik ko'rsatmoqda. Trans vositasi muddat o'tgan 60 kun muddatcha trans vositasi qarzdorligi bor. Shuning uchun trans vositasi vaqtinchalik saqlanib qolmoqda. Agar e'tirozingiz bo'lsa, bizdan yuqori turuvchi tashkilotga murojaat qilishingiz mumkin. Qulf eshiklar, qulf holatda. Haydovchining qoidabuzarligi yo'q. Bir necha bor qarzdorliklarini tushuntirib, haydovchiga nisbatan men aytdim, jarima maydoniga qo'yib turamizsam, haydovchi vajlarini ruxsat etdi, qarzdorliklarni sudga chiqargan. Juda ko'p qarzdorlik. Marhamat, haydovchi, jarima maydoniga qo'yamizmi? Marhamat, haydovchi. Abbos, nari bitdi ekan.